Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining barcha uchun birdek qiziqarli bo'lgan eng kerakli ma'lumotlaringiz. Siz sevgan va siz kutgan kanal turfog'i. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga yadro chamadoniga ega bo'lgan prezidentlar haqidagi bir-biridan qiziqarli ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Yadro jamadoni bu aslini olganda yadro quroliga ega bo'lgan davlatlarning rahbarlariga tegishli bo'lgan, ularni kerakli va kutilmagan shuningdek favqulodda holatlarda masofaviy elektron ravishda yadro qurolini boshqarishga xizmat qiladigan moslama saqlanadigan jamadon hisoblanadi. Yadro jamadoni bugungi kunda yadroviy qurolga ega bo'lgan davlatlardan faqatgina Rossiya, Amerika Qo'shma Shtatlari va Fransiya davlatlari prezidentlarida bor. Aniqrog'i hozirgina biz nomlarni eslatgan davlatlar rahbarlari ommaviy axborot agentliklari tomonidan qo'rquv bilan tilga olinadigan o'sha yadro jamadonini ko'z-ko'z qilib qayerga borsa o'zi bilan birga olib yuradi. Tushunadigan qilib aytganda o'lmas qashshay o'z joni saqlanadigan tuxumni qanday avaylasa bular ham o'sha yadro jamadonini shunday asrab yuradi. Rossiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Fransiyadan keyin aniq sanalarda 2010-yilda yadro jamadoni loyihasining Xitoycha varianti ishlab chiqilgani jahonga ma'lum bo'ldi. Bundan kelib chiqadiki, endi yadro jamadoni dunyoda 4ta bo'ldi. Biroq, shuni unutmangki, xalqaro yadroviy qurol bo'yicha tuzilgan jahon davlatlari o'rtasidagi shartnomaga ko'ra, yadro jamadonini faqatgina eslab qoling. Rossiya, Amerika Qo'shma Shtatlari va Xitoy kerak bo'lgan paytda, ya'ni o'ziga birinchi zarbani qabul qilib bo'lgandan keyin qo'llash huquqiga ega. Mana endi nima uchun hech bir yadro quroliga ega davlatlarni uni ishga solmasligiga biroz bo'lsa-da tushunib yetdingiz bizningcha. Kimda-kim uni birinchi bo'lib qo'llasa, u albatta o'ziga keyingi yadro hujumini qabul qilishga har tomonlama tayyor turish kerak. Yadro jamadoni butun o'zining tarixi davomida e'tibor bering, unga ega davlatlar ichida bor yo'g'i bir marta ochilgan. Unda ham 2001-yilgi sentyabr voqealari paytida uni Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Kenja George Bush ochib ko'rib, ichida yozilgan ko'rsatmalar bilan birma-bir tanishib chiqqan xolos. Shungacha va shundan keyin hech bir prezident o'zidagi yadro jamadonini hatto ochib ham ko'rgan emas. Negaki, bunga yetarlicha sabab bo'lgan emas. Endi mazkur o'lim qurolining boshqaruv apparati hisoblanmish yadro jamadonini tarixiga nazar solamiz. Birinchi marta yadro jamadoni Amerika Qo'shma Shtatlarining 34-chi prezidenti Dwight Eisenhower davrida paydo bo'lgan. U esa 1953-yilning 20-yanvar kunidan to 1961-yilning 20-yanvariga qadar Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti sanalgan. Undan keyin Qo'shma Shtatlar prezidentligiga saylangan John Kennedy davrida esa yadro jamadoniga bo'lgan qiziqish juda ortib ketgan. Negaki, tarixdan yaxshi bilasiz, bu davrda John Kennedy va Nikita Xrushchevlar davrida Sovet Ittifoqi va Amerika Qo'shma Shtatlari bir-birlarini haqiqatdan yer yuzidan yo'q qilib tashlashga tayyor turgan. Sovet Ittifoqida yadro jamadoni loyihasi 1983-yilda akademik Semenixin nomidagi avtomatik apparaturaning ilmiy tadqiqot institutida ishlab chiqiladi. 1984-yilda esa yadro jamadoni rasman Sovet Ittifoqining o'sha paytdagi rahbari Konstantin Chernenkoga topshiriladi. Jahonning boshqa yadro quroliga ega bo'lgan davlatlaridan hech birida, ya'ni Pokistonda, Hindistonda, Shimoliy Koreyada, Eronda yadro jamadoni mavjud emas. Siz hozir aytishingiz mumkin: "Yo'g'i, nega endi atom yoki vodorod bombasini yasagan davlatlar shularni boshqaradigan jamadonni yasamagan?" deb. Bu jamadonni yasash, ishonavering, yadro qurolini yasashdan qiyinroq hisoblanadi. U birinchidan yer sayyorasining qaysi nuqtasida bo'lsa ham masofadan turib o'sha vayronkor kuchga ega bo'lgan qurolni ishga tushira olish kerak. Buning uchun esa o'sha yadro jamadoni albatta sun'iy yo'ldosh bilan bevosita muntazam aloqada bo'lish shart va zarur. Aks holda u oddiy bir uyum o'yinchoq solingan jamadon yoki xaltachaga aylanadi. Sun'iy yo'ldosh, buni aytmasak ham bilasiz, kosmosda harakat qiladi. Shunday ekan, yadro jamadoniga ega bo'lishni orzu qilgan davlatlardan birinchi bo'lib kosmik loyihaga ham ega bo'lish talab qilinadi.
Yadro jamadonining tashqi qismi qanday metaldan ishlangan haqida va unga hech qanday qurol ta'sir qilmasligi to'g'risida sir emaski, juda ko'p ommaviy axborot agentliklari gapirgan. Biroq shuni unutmaslik kerakki, hech bir davlat uning ichki va tashqi tuzilishi haqida hech qayerda hech qanday aniq axborot bergan emas, bermaydi ham. Ammo aynan shu yadro jamadoni bilan bog'liq bo'lgan juda haqa, juda kulguli va hayron qoladigan holatlar ko'p bo'lgan. Endi o'sha holatlarni birma-bir bayon qilamiz. Amerika Qo'shma Shtatlarining 39-chi prezidenti hisoblangan Jimmy Carter Qo'shma Shtatlarining rahbarlari ichida yadro jamadoniga eng mas'uliyatsiz va noloyig'i hisoblangan. Sababi u o'zining Georgia shtatidagi ranchosiga borganda bir gal yadro jamadonini hamisha olib yuradigan va qo'llanma bo'yicha doimo prezident yonida bo'lish kerak bo'lgan maxsus agentni tasavvur qiling. O'sha yadro jamadoni bilan birga haydab yuborgan va u noilojlikdan prezident ranchosidan 10 kilometr uzoqlikdagi masofada uni dam olish qachon tugashini kutib o'tirgan. Undan keyin yana bir safar Jimmy Carter diqqat qilamiz, yadro jamadonini ishga tushirish uchun zarur bo'lgan maxsus kalitni pidjakining cho'ntagida ekanligini unutib, pidjakini kir yuvish xonasiga berib yuborgan. Katta George Bush esa tennis o'yinidan keyin yadro jamadoniga mas'ul zobitga ketishni aytmay, kortej bilan ketib qolgan. Zobit esa jamadon bilan birgalikda shahar bo'ylab prezident korteji ortidan boshqa avtomobilda yetib borgan. Yadro jamadoni bilan bog'liq eng shovshuvli voqea Bill Clinton bilan sodir bo'lgan. Bill Clinton NATOning 50 yillik tantanasi paytida Oq uydan chiqib, limuzinda bayram bilan qutlash maqsadida zobitni ogohlantirmay ketib qoladi. Buni qarangki, o'sha zobit yadro jamadoni bilan 15 daqiqa davomida Washington ko'chalarida prezident korteji ortidan yugurib borgan. Ayrim ma'lumotlarga qaraganda, Amerika Qo'shma Shtatlariga tegishli bo'lgan yadro jamadonining og'irligi 18 kilogramni tashkil qilar ekan. Yadro jamadoni bilan eng so'nggi tomoshani buni ham bilsangiz kerak, 2021-yilning yanvar oyida saylovda mag'lub bo'lgan Donald Trump qo'ydi. U saylangan prezident Jo Baydenga yadro jamadonini bermay o'zi bilan birga olib qoldi. Bunday bo'lishi mumkinmi deydigan muxlislarimizga, ha, shunday bo'lish ham mumkin ekan deb javob bergan bo'lardik. Yadro jamadoni bo'yicha so'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Jo Bayden uchun yangi jamadon maxsus kodlar bilan tayyorlanadi. Eskisi esa tabiiyki o'yinchoq jamadonga aylanadi, ya'ni u amal qilishdan to'xtatib qo'yiladi. Rossiya Federatsiyasining yadro jamadoni bugungi kunda Vladimir Putinda hisoblanadi. Bu yangilik emas. Jahonning qaysi mamlakati rahbari bo'lmasin, yadro jamadonini umuman ochmasligiga va bu jamadonlarni faqat va faqat bir-birini qo'rqitish uchun olib yuraverishiga galaktikadagi yulduzlar sonidagi ko'pdan ko'p umidlar bog'lab, roligimizga xotima yasaymiz. Ishonamizki, mavzuni ha aniq tushunarli bo'ldi deydigan darajada yorita oldik. Turfa olam bilan qoling, sizni qiziqtiradigan turfa ma'lumotlar xalq.